Savol. Ramazon oyi yil ichidagi eng afzal oy hisoblanadi. Uning fazli haqida ko'plab hadislar, ulug' ulamolarning so'zlari, kitoblar bitilgan. Ayting-chi, bu oyning boshqa oylardan afzalligi nimada? Azizlar, albatta, har bir narsani afzalligi yoki uni g'oyri afzal ekanligini bilishimiz uchun har xil mizonlar bor, qiyoslaydigan misollar bor. Ramazon oyini boshqa oylarga qiyosan keltiriladigan bo'lsa, albatta bizning dinimiz bo'yicha oylarni bir-biridan yomoni yo'q, balki bir-biridan yaxshisi afzali bor. 12 oy qilib Alloh taolo bir yilni ichida yaratgan bo'lsa, shu oylarni hammalari bir-birlaridan fazilat borasida ustunligi bor. Masalan, Zulhijja oyi nihoyatda afzal, go'zal, barakotli oylardan biri. Chunki bu oyda Alloh taolo biz mo'min musulmonlarga katta bir ibodat bo'lmuş haj ibodatini buyurgan, qurbonlik qilish ibodatlarini buyurgan va hokazolar. Demak, oylarni olib qaraydigan bo'lsak, o'sha oylarda qaysi amallar mujassam bo'lganligi, qaysi amallar shu oyda tashkil topganligi yoki shu oyda bo'lgan biror bir voqea, biror bir hodisa va hokazolarga qarab turib oylarni fazli ortib borar ekan. Ramazon oyiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu oyni fazli to'g'risida, bu oyni barakoti, xayriyati to'g'risida deyarli qalam tebratmagan ulamolarimiz, mashoyixlarimiz, fuzalolarimiz qolmagan desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki Ramazon oyi haqida fikr bildirmagan, bu oyni madh etmagan, bu oy haqidagi o'zini munosabatlarini, bu oyga bo'lgan o'zining muhabbatini izhor qilmagan birorta ham deyarli mo'min musulmon ham yo'q desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Qancha-qancha kitoblar yozilgan, Ramazon oyini ro'zasiga xos bo'lgan, uni fazli barakoti to'g'risida alohida-alohida mujallad-mujallad kitoblar yozilgan. Masalan, yaqindagina o'tgan marhum bachalarimiz ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi ustozimiz ham Ramazonga atab alohida kitob bitganlar. Boshqa kitoblarida ham Ramazon haqida so'z yuritganlar. Masalan, fiqhiy kitoblari bo'lmiş kifoyada ham juda yaxshi Ramazonga tegishli masalalarni yoritib berganlar. Shundan bo'lsa-da, Ramazon oyining fazli, uning barakoti boshqa oylarga nisbatan uning oliy darajada ekanligini yoritish ma'nosida Ramazon ro'zasi va bu oyning fazliga atab alohida kitobni ham bitib qo'yganlar. Inshaalloh ana shu kitoblarni o'qiydigan bo'lsak, bu oyning fazli barakoti to'g'risida mukammal ma'nolarga, mukammal ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Shundoq bo'lsa-da, biz qisqa holatda aytib o'tishimiz kerak. Demak, barcha shoirlarimiz, yozuvchilarimiz, adiblarimiz, tarixchilarimiz, hamma qalam sohiblari Ramazon oyining fazli haqida nima yozgan bo'lsalar ham yozganlar, lekin bu maqtovlarning ichida eng gultojisi shu oyni bizlarga buyuk ne'mat qilib bergan Robbina alaminning madhi ekanligini bilishimiz kerak. Bu to'g'risida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladiki: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Shahru Ramazonal ladzi unzila fihi al-Qur'on hudan lin-nasi va bayyinatin minal huda val furqon. Sadaqallohu al-azim. Bu Ramazon oyi shunday bir oyki deydi. Bu oyda Alloh subhanahu va taolo hidoyat mayog'i bo'lmuş Qur'oni Karimni nozil qilgan. U Qur'on qanday kitob? Qur'on hidoyatu furqondan iborat bo'lgan ochiq oydin bayonotlarni jamlagan, bizlarga keltirgan Qur'oni Karimdir. Demak, Alloh taolo biz mo'min musulmonlar uchun Ramazon oyini buyuk bir ne'mat qilib bergan bo'lsa, mana shu oyni fazlini, barakotini yana ham ko'tardi. Chunki shu aynan mana shu oyni ichida Alloh taolo biz mo'min musulmonlar uchun ikki dunyo saodatini ta'minlab beruvchi qonun, qoidalar, ko'rsatmalar majmuasi bo'lmuş Qur'oni Karimni, o'zining kalomini, mo'jiz kitobni nozil qildi. Buni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu oyda nozil bo'linishini o'z hadis sharhlarida ham aytib o'tganlar va o'zlari vahiyni shu oydan boshlab qabul qila boshlaganlar. Demak, madhlarni, maqtovlarni ichida eng gultojisi Robbina alaminning o'zini maqtovi, o'zi aynan Qur'oni Karimda Ramazon oyini qanday fazli bor ekanligini mana zikr qilib o'tdi, bayon etib o'tdi. Bu oyni eng ulug' fazli,
bizlar uchun hidoyat mayog'i bo'lmish Qur'oni Karimning nozil bo'lmoqligi ekan. Agar Qur'oni Karimni qanday kitob ekanligini kimdir mabodo to'liq ma'lumotga ega bo'lmasa, bu kitobni bilmaydigan bo'lsa, Qur'oni Karim haqida alohida yozilgan kitoblarni o'qisinlar. Men tavsiya qilgan bo'lardimki, yana marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi hazratlarining Tafsiri Hilol kitoblarini muqaddimalarini o'qib chiqadilgan bo'lsa, ana shu joyda Qur'oni Karim va Qur'oni Karimning fazli va bu kitobni qanday kitob ekanligi to'g'risidagi butun ma'lumotlar to'liqligicha mukammal holda berilgan, o'qigan inson albatta bu kitob haqidagi to'liq ma'lumotlarga ega bo'ladi. Bizni bilishimiz kerak bo'lgan narsa, Ramazon oyidagi barcha madhlarning jamlovchisi bu mana shu oyda Qur'oni Karimning tushirilganligi, Alloh taoloning bu oyni madh etganligini bilishimiz kerak xolos.